Farzandlaringiz bayramini uy sharoitida ham unutilmas qilmoqchi bo'lsangiz, unda videoni oxirigacha ko'ring. Oddiy dumaloq biskvitni videoga ko'rsatilganday kesib, kapalak shaklini yasang va o'zingiz xohlagan krem va konfetlar bilan bezab chiqing. Bunaqa креативный tortni do'konlarda ham topolmaysiz. Tort ustiga qo'yishga raqamlaringiz bo'lmasa, кондитерский посыпка lar ustidan shokoladni eritib, raqamlarni yozib chiqing. Ushbu usulda shamchalar ham yasasangiz bo'ladi. Шарик larni потолок ka yopishtirish uchun любой cho'pga одноразовый стаканчик ni teshib yopishtirib oling. Mana shunday usulda qiynalmasdan потолок larga yopishtirib chiqing. Agarda raqam yozilgan шарик laringiz bo'lmasa, oddiy qog'oz клей i bilan шарик ka xohlagan raqamingizni yozib chiqing va ustidan yartiliq kukundan sepib chiqing. Ikkinchisi, зубной pastani mana shunday surib chiqing. Bir pas turgach, шарик ning rangi o'chadi va raqamli шарик hosil bo'ladi. Agarda шарик ingiz teshilib qolgan bo'lsa, havo to'ldirayotgan joyini kesib, ruchka bilan oddiy шарик ni joylashtirib shishirib chiqing. Ushbu шарик larni olib qo'ymoqchi bo'lsangiz, shishirayotgan joyiga трубочка ni tiqib, havosini chiqarib yuboring. Шарик larni mustahkam qilib ilib qo'ymoqchi bo'lsangiz, videoda ko'rsatilgandek rezin va skotchlarni yopishtirib chiqing.